Bugun sen bilan o'tgan xotiralarni eslab, to'yib yig'ladim. Seni ancha sog'inibman. Sevishingni aytgan kunlaringni sog'inibman. Ko'zlarimga tikilib qaragan sevgi to'la nigohingni sog'inibman. Sen har gal telefon qilganingdagi hayajonni sog'inibman. Rashk qilib qarashlaringni sog'inibman. Arazlashib, arazlashib, yana hech nima bo'lmaganday telefon qilib, sog'indim deyishingni sog'inibman. Har gal qadrsiz qilishganida seni mehringni sog'inishdan charchadim. Atrofimdan mehr ko'rishga va seni eslashimga hojat qolmasligiga muhtojman. Afsuski, bugun seni yana sog'indim.